rishton buyuk ipak yo'lida joylashgan farg'ona vodiysining eng qadimiy manzillaridan biri rishton deganda bevosita ko'z o'ngimizda usta kulollar mehnati nafis sopol idishlar gavdalanadi ularning har birida aks etgan bejirim naqshlar uzoq tarix va bugunni bog'layotgandek go'yo rishtonni katta yutug'i bor turpog'i toza turpog'i borda bu yerda hech qayerda bunaqa turpoq yo'q bu shundayki o't yegan sari jaranglaveradi jarangi bor ko'pchilik mendan so'rab qoladi rishton kulovchiligini boshqa kulovchilikdan farqi nima deydi keyin aytamanki qo'lingga olgin deyman sopolni qo'liga olib keyin chertgin deyman keyin haligi sopolni i̇şte chertishadida chertganda haligi ovoz chiqadi sopoldan jarang deb davom etib turadida bu narsa shu jarang bilasizmi men ko'p joylarda bo'ldim ko'p kulovchilik maktablarni ko'rdim lekin shu jarangni men boshqa kulochilik maktabida eshitmadim shu narsani yani endi bu narsa shu ovozi bilan farq qiladi bunaqa buna ovoz hech qayerda yo'q tiniq ovoz chiqadi demak bu nimadan darak beradi loyi toza loyi toza bunaqa turpiq hech qayerda yo'q buni olloh beradi allohni o'zi shuganja bo'lsa kerak deymanda mehnati bilan topgan nonidan ko'ra mazaliroq narsa yo'q ayniqsa hunarmandlarning halol mehnati evaziga topilgan rizq ushog'iga baliq ham sherik bo'lib xalqomani halollashni orzu qilar ekan deyiladi rivoyatlarda farg'ona viloyati rishton tumanining jalayir qishlog'ida tavallud topgan va butun dunyoni qishlog'imga olib kelaman deya buvisiga bergan va'dasini oqlagan inson tohirjon haydarov ham kasbidan shuhrat hurmat va halol rizq topgan insonlardan biri hunarni dunyoda faqat molla pul g'amlash undan o'z ehtiyojlari uchungina foydalanish yaramaydi balki kasb hunar egasi o'z mehnati bilan el yurt ravnaqiga hissa qo'shmog'i ko'pchilikka yordam qo'lini cho'zib ularni xursand etmog'i zarur mana shundagina hunar insonni yuksaltiradi u hunari ortidan baxt topadi ustoz shogird an an'anasining ilk saboqlarida ham avvalo mana shu insoniylik g'oyasi ilgari suriladi tohirjon usta ham kasbi orqali xalqqa naf keltirishni maqsad qildi e'tirof etish lozim u yurtimizda birinchilardan bo'lib xususiy ustaxona muzey barpo etgan inson yaratgan buyumlarda kulolchilik naqqoshlik miniatyura san'ati xattotlik, qo'yingki hunarmandchilikning ko'plab yo'nalishlari aks etadi u esa har bir yo'nalishning ustasi piri to'rt faslda ham sayyohlar qadam uzilmagan ustaxona muzeyida esa bugungi karantin sharoitida yangi buyumlar yaratilib yoshlarga kasbu hunar sirlari o'rgatilmoqda turkiya respublikasi bilan shartnomamiz edi qimirlamasdan shu ishlarni boshqaryapmiz o'g'illarim bilan shunday bo'ldiki o'sha shogirdlarimizga ham bo'sh qolmasligi uchun rishton shahrida bor edi qishloqlarda o'zimni shogirdlarim bor edi shularga biz xomasayoni yetkazib berib shulardan ham o'sha shogirdlarni ish mehnatidan foydalanishni boshladik millatni san'attanidi qancha biz buyuk san'at yaratsak buyuk ma'naviyatli bo'lsak millatimiz shunchalik buyuklashib dunyoga chiqaveramiz biz ko'p yoshlar ko'p yoshi kattalar ham o'sha men bilan nimaga chiqib shu internet orqali ham shu men bilan mulohaza o'tkazishyapti hattoa aytishyapti karantindan keyin muzeyigizga borsak bo'ladimi o'rgansak bo'ladimi o'rgatasizmi deyapti kelaveringlar o'rgataman deyapman hattoki internet orqali shu bolalarga yo'nalishlar ham beryapman larbrypan qanday bo'ladi kulorchilik munday bo'ladi sir asoslari bunday bo'ladi deb o'sha biz haqimida chiqqan filmlar bor ularni men jo'natyapman ular ko'rishib j xursand bo'lishyapti nim bo'liyaptiki yoshlarni ham baribir tarbiyasi bilan jiddiy shug'ullanishimiz kerak endi ko'chaga uyda bekor o'tirmasligimiz kerakda mana onlayn tarzda darslar o'tyapti o'sha ota onalar ham menimcha shuni nimasini sharoitini qilib berish kerak shuni nazoratga olish kerakda aytyapmanku qancha o'qimishli xalqimiz yoshlarimiz o'qimishli bo'lsa millatimiz shuncha buyuk bo'ladi o'tayotgan vaqt davomida usta kulol yurak tubiga joylab qo'ygan gulolchilik buyumlarini yaratdi bundan tashqari tomorqasiga ham alohida e'tibor qaratdi oila ehtiyojlaridan kelib chiqqan holda sabzavot mahsulotlari yetishtirmoqda ozgina charchab qolgand ijoddan nimaga chiqib огородga chiqib mana bog'imiz bor olmazorb qo'yganmiz shulardan bir ishladik qarangki tomorqa ishlari bilan shug'ullandik hozir biz tomorqa o'ssangiz o'sha bir boq nimada jannatni bir parchasiga o'xshagan joy qilib qo'yganmiz keyin mevalarni tagiga pomidor ekdik qalampir ekdik shunga o'xshagan baqlajon ekdik shu xo'jalikka nima kerak bo'lsa kartoshka ekdik hamma narsani shu ozgina agrotimizdan shu mahsulotlarni ekib qo'yganmiz hozir mana endi hammasi pomidorimiz gulga kirib qoldi kartoshkalarimiz meva solib yotibdi to'g'risi o'zim haligi tomondan qilgan mehnatimdan ham ko'zim quvnaydida qilsa bo'lar ekan odam avvalo ishni rejalashtirish kerak ekanda bo'ldi karantin bo'ldi deb oyoqni osmondan qilib yotish bo'lmas ekan avvalo odam o'sha odam harakat qilishi kerak ekanda bugungi sharoitdan kelib chiqqan holda hunarmandchilik mahsulotlarini o'zbekiston milliy brendi ostida xorijda sotishni ta'minlovchi onlayn platforma yaratish ishlari amalga oshirilmoqda usta tohirjon haydarov ham bu tashabbusdan mamnun aytish mumkinki chet davlatlarda uning muxlislari hunarining shaydolari juda ko'p mana ijtimoiy tarmoqdan to'g'ri foydalanamizda biz kirardik telegram kanalida facebook kanalida umuman bir YouTube kanalda biz o'zimiz kanallar ochganmiz ilgaridan qilgan ishlarimizni qo'yib boramiz bu narsa nafaqat men hunarmand sifatida butun o'zbekiston respublikasida yashaytugan hunarmandlar uchun juda katta narsa bo'ldi faqat ishlashimiz kerak xolos mana bitta hunarmand sifatida nima e, bo'lsa erishdik hammasini davlatimizni o'sha bizga bergan e'tibor tufayli sharoitlari tufayli bo'lyaptida narsalar endi e, faqat bizda nima qolyapti ishlash xolos onlayn tarzda savdo sotiqni yo'lga qo'yish bu endi yani bu juda narsa yaxshi bo'ldi qonunlashtirib qo'yilyapti bu narsa endi bu biz uchun butun hunarmandlar uchun juda katta eshiklar ochildi deb o'ylaymanda bizni de yutug'imiz bu qolaversa eksportga yo'l qo'yish juda yaxshi narsada Toxirjon <imitation> haydarov nafaqat o'zbek milliy hunarmandchiligini jahonga namoyon etish balki uni avlodlarga meros qoldirishga ham katta ahamiyat qaratadi kimgadir hunar o'rgatish ham asli saxovat deydilar bundan kelib chiqqan holda usta hunarmand nafaqat o'z farzandlariga balki qishloqdoshlariga hattoki onlayn tarzda boshqa millat vakillariga ham o'z ko'nikmalarini ulashadi bilmaganlarini o'rgatadi va qadim an'analarimiz davomiyligini ta'minlashga hissa qo'shadi bugun hunar o'rganayotgan yoshlar yuksak marralarga erishishlari shubhasiz buni farg'ona davlat universiteti talabasi gulsanam to'raqulova misolida ham ko'rish mumkin men hozir <laughs> o'zimizning <laughs> milliy uslublarimizdan islimiy naqshni chizyapman bu birinchi bosqich hisoblanib mag'ilda naqshni tushirib olamiz keyingi etapda ranglardan foydalanib rang tushirib olinadi mana shu muzeyda karantin qoidalariga amal qilgan holda ijod qilyapmiz albatta dars jarayonlaridan tashqari hozirda hammaga ma'lumki darslar onlayn tarzda olib borilmoqda hozir farg'ona davlat universitetining san'atshunoslik fakulteti amaliy san'at va badiiy kurolchilik yo'nalishida birinchi kurs talabasiman o'z soham bo'yicha o'qishga kirdim buning uchun avval ustozimga rahmat chunki u inson mana shu yo'lga boshladi manga ijod qilishni yangiliklar yaratishni faqat eskilik bilan qolmasdan yangi eski naqshlardan foydalanib yangiliklar yaratishni o'rgatdi mana shu orqali ham o'qishga kirishimga katta yordam berdi chunki imtihonlarim amaliy tarzda olib borilgani uchun yillar davomida bizni malakamiz o'sha imtihonda yordam berdi birgina kulolchilik mahsuloti yasalib toki xaridor qo'liga yetgunga qadar 70 ta qo'ldan o'tishi lozim deydilar loyga ishlov berish yasalish jarayoni buni kulol farzandi temurbek haydarov ham bugun mahorat bilan uddalamoqda u ushbu hunarga qiziqishi baland yoshlarga hatto ko'za yaratish sirlarini ham o'rgatdi man hozir sizlarga vaza yasash jarayonini ko'rsatib beraman buning uchun albatta loyimizni ko'proq ishlov bersak vazamiz tep tekiz -te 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 va chiroyli sifatli chiqishi mumkin buni oddiy chorvog'imizdan qazib olib olamiz qumini olib olib keyin sharavoy degan narsaga tashaladi unda bir necha ishlov berilib suyug'ini quyoshga yoyib alohida narsalar bo'ladi o'shanda chuqurlikka e, kuyamizda quyosh taftida ozgina turgandan keyin u sekin qatadi loyimiz qatgandan keyin uni har bir chelakchalarga solib yigirma besh kilodan solinib solinib ajratib olamiz va bu jarayonga keladi buni ko'proq ishlov bersak qanchalik e, ishlov berilgan e, narsalar chiroyli o'tga chidamkor chiqadi ishlarimiz bu loyimizni pishirib olganimizdan so'ng shakl berganimizdan so'ng endi hozir vazi jarayoniga o'tamiz <Sessizlik> yasash <Sessizlik> jarayoniga buning uchun oldin tagini sal qo'llab olganimizdan keyin loyimizni ushlab turishga поставка qo'yganmiz tagi chiqib ketmasligi uchun sal qo'llab oldik endi ikkala qo'limiz bilan makkamroq eamiz havosini chiqarib olish uchun birin sekin mana qo'limiz qo'llarimiz loyni qanaqa bo'lishini sez, sezish kerak va nima yasashi yasashimizni oldindan xayol qilib xayolimizda birinchi yasab olishimiz kerak shaklimizni bu lo, loyni qo'yganimizdan so'ng yana to'g'irlab olganimizdan keyin to'g'ri aylangandan keyin birinchi o'rtasidan teshamiz sal qo'llab qo'llab yasash kerak chunki loy qo'lga yopishib qolsa chiqib ketishi mumkin albatta qo'llarimiz birinchi mana bu qo'limiz ichkariga solingandan keyin bir birini ushab sezish kerak qo'limiz qo'l bir birini sezgandan so'ng Bu loyni sekin bir biriga qissak shu loy tepaga ko'tariladi albatta bu qalinligini hamma jarayonni bilib borish kerak tepaga sal ko'tarib olganimizdan keyin yana bu tagida ko'proq loy qolib ketgan bo'ladi sal qiyshaygan joyini olib tashlaymiz endi buni sal bo'ynini chiqarish uchun mana bu yeridan qisishimiz kerak salshu bo'ynidan qisgan joyini belgilab olib bo'ynini loyini yana tepaga olib chiqishimiz kerak bu loyimiz qalin bo'lib bovket, ketsa pishish jar jar jarayonida yorilib ketishi mumkin shuning uchun yaxshilab kuzatib hamma joyi bir xil bo'lishi kerak mana bu oddiy piragimizda yasalgan narsa shunda o'sha formasini sal chiqarib olamiz temirdan qilingan narsa bu tagini sal qirib olamiz sal yarimmatali tayyor holatga keltirildi bu yani qurgandan keyin o'zini uskunalarida tagidan qirib olib tashlanadi yasalgandan keyin sal jarayonlarini kechib quyoshga olib chiqamiz va bir, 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 bir kun turgandan keyin va issiqda turgandan keyin bunimiz tayyor mahsulotga keladi yarim mahsulotga kelgandan keyin buni aloga yuklaymiz alogayuklanadi pechka deymiz bu seпlari поставка o'rni bular ham loydan yasaladi oddiy loyimizdan o'sha chorog'imizda hali ko'rsatgan loyimizdan yasaladi buni поставка o'rnida bajaramiz oshu allovga sal teparoq tursa tezroq pishish uchun ko'p siqish uchun shunda foydalanamiz bu pechimiz birinchi jarayonda 850 gradusda pishadi va 6 soat 7 soatda tayyor bo'lib chiqadi sovutib sekin sovutib keyin olamiz birinchi pishirganimizni gradus bo'lishini kutdik buni tezda aç, ochib yuborsak idishlarimiz e, sinib yani ketishi mumkin tezda sovib kurib o'shaning uchun sal oshu e, o'n to'qqiz yigirma gradusdan keyin ochamiz mana mahsulotlarimiz tayyor bo'ldi buni hozir mana chizish jarayoniga olib boramiz berish jarayonida esa usta kulolning yana bir farzandi hamda shogirdlari ustozlaridan o'rgangan bilimlarini kulolchilik buyumlariga muhrlaydilar bizni ishimizni eng qizig'i shuki masalan oppoq idishni olasiz oppoq idishni olib hali mana shu narsani qilishim kerak ekan mana shu narsani qolipini olib mana shu narsani qilishim kerak ekan deyilmaydi shunday oppoq narsani olasizu hayolingizga kelgan narsani xohlagan narsangizni chizaerasiz haligi bizda erkinlik desa ham bo'laveradi erkinlik shuni olasiz siz xohlasangiz bu yoqqa xohlasangiz u yoqqa o'zi asli bu ham bir nima deydi birorta joydan ko'rib yoki biror nimadan olib qilinmagan narsao'zib shunchaki bir haligi qo'l bo'shlab bo'shab qolganda bir idishni oldimu qani qanaqa bo'lar ekan deb shunday tayyorladim qarang mana shu chet eldagi xaridorlarimizga yoqib tushibdiki mana ancha ancha bir dunyo ancha ko'pgina buyurtma tushgan shulardan tayyorlab boryapmiz <laughs> <laughs> aqlim taniganimdan beri desa ham bo'ladi lekin aynan shu birinchi ishimni ikki ming to'rtinchi yillar qilganman ikki ming to'rtinchi yili qilganman birinchi ishimni hattoki birinchi ishimni uh, pishganini ko'tarib xursand <laughs> bo'lganimdan ko'tarib olib kelib ustozlarimga dadamlarga ko'rsatib nima deydi xuddi haligi yosh boladek xursand bo'lganmanda idishimizn idishimda chiqqanini <laughs> hattoi hali ham saqlayman u ichimni xayollarimizda anchadan anchadan beri o'ylab yurardik mana shu ishni qilsak qanaqa bo'lar ekan bu ishni qilsak qanaqa bo'lar ekan deb xayolimizda yurardi faqat hozir mana bemalol vaqtimiz bor ijodni qilyapmiz xudoga shukur shu dizaynerlik yoki bir boshqa yo'nalishda o'qimaganman oddiy maktabda o'qib bitirganmiz lekin mana shu hunarni o'rganib a avvalambor e, shu ustozlarimiz ijodni o'rgatishgan bizga sh oppoq narsani berishgan mana shunga nima xohlagan narsang nima chizging keladi deyishgan o'ylab o'tiring endi birinchi osha yoshligimizda e, oddiy bir idishni olib olib birinchi chizgan narsalarimiz baliq o'sha yoki bir hayvon kuchuk shunaqa narsalar chizgan hozirda mana mana shu ustozlarimiz o'rgatishdi masalan milliy naqshlarimizni ota bobolarimiz qilib ketgan naqshlarni o'rgatishdi ulardan o'rganganimizdan so'ng yanada haligi ijodiy tarafdan chetlarga chiqishni o'rgatishdi masalan hozirgi aytganimizdek noan'anaviy ishlarni o'rgatishdi ya'ni nima desa bo'ladi oddiy qilib aytganda qolipdan chiqib ishlashni o'rgatishdida bizga ijtimoiy tarmoqlar orqali buyurtmalar tushyapti shu buyurtmalar asosida mana shu tayyorlab shu yetkazib berishga harakat qilyapmiz qariyb o'ttiz besh yillik faoliyat davomida o'zbek amaliy san'atini dunyoga namoyon etishga intilgan usta hunarmand bugun qishloq yoshlarini ham biror bir hunar egasi bo'lishga o'qib o'rganishga chorlaydi tohirjon haydarov muzey ustaxonasida tashkil qilingan mo'jiz kutubxona qishloq yoshlariga ziyo ulashmoqda tohirjon <tokurcan> haydarovning muzey ustaxonasiga kelgan har bir yosh bekor qaytmaydi hunar o'rganadi yoxud tarix san'at va adabiyot bilan tanishadi ushbu ko'rkam manzil qishloq yoshlari uchun ibrat maktabi tohirjon haydarov kabi qadim qadriyatlarning davomchilari toki avlodlarga o'z ko'nikmalarini o'rgatishda davom etar ekanlar demakki milliy o'zligimizni dunyoga namoyon qiladigan avlodlar ham kamol topaveradi